Xo'p, siz SMM sohasini qayerdan o'rgangansiz va ustozlaringiz kimlar? Xo'p, men SMM sohasini Target o'quv markazida o'rganganman. Dastlabki ustozim mana Azbek Siddiqov bo'ladi. Dimar kompaniyasi asoschisi, marketolog hisoblanadi. O'sha ustozim orqali ko'pgina marketing sirlari, SMM sirlarini o'rganganman. Bundan tashqari, biznes konsultant Ibrohim aka Gulyamov ana ular orqali ham marketing sirlarini o'rganganman. Bundan tashqari Target brendi asoschisi Begzod Jalilov tomonidan ham juda ham ko'p SMM sirlari va marketing sirlarini o'rganib kelganman va hozirda ham o'rganishda davom etyapman.